Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli tinglovchilar, bugun sizlar bilan bepushtlik, a'zolar kistasi va umurtqa kasalliklarida zanjabildan foydalanish haqida suhbatlashamiz. Bugungi suhbatimizda zanjabilning davolash xususiyatlari haqida bo'lib, a'zolarga qanday ta'siri va davosi borligi haqida tushuncha beramiz. Zanjabil 3-chi darajada issiq bo'lib, qizdiruvchi, qon tozalovchi, qon suyultiruvchi xususiyatlarga egadir. Immunitetni kuchaytirishda, ovqat hazmini yaxshilashda, xavfli o'sma hujayralarini oldini olishda, gijja va parazitlarni yo'qotish, xavfsiz o'smalardan kislotalarni so'riltirish, eslash qobiliyatini orttirish, bronx astmasi, sariq kasalligida, qon aylanishini yaxshilanishiga, qalqonsimon bezi kasalliklariga, yuzdagi toshmalarga yaxshi foyda beradi. Inson kuchli darajada asabiylashishidan, ya'ni stress holatiga tushgan paytda, masalan, oshqozon va ichakdagi gijja va parazitlar boshqa a'zolarga ko'chib, u yerda kista paydo qiladi. Kista jigarda, oshqozon va oshqozon osti bezida, boshda, bachadonda, tuxumdonlarda va boshqa a'zolarda bo'lishi mumkin. Ayollardagi bepushtlikka sabab bo'lgan torayib yopishib qolgan bachadon trubkalarini ochishda ham zanjabildan kompress qilinadi. Bu homila bo'lishiga yordam beradi. Bo'yin osteoxondrozida bo'yinga qo'yilganda tizlarni eritadi, arterial bosimni tushiradi. Umurtqa pog'onasi kasalliklariga, spondiloz, spondiloartroz, orqa miya kanalining torayishi kabi kasalliklarda umurtqa pog'onasiga yuqoridan pastgacha qo'yiladi. Peshona va chakkalarga qo'yilganda miyani oziqa bilan ta'minlovchi qon tomirlarini qizdiradi va miyani oziqlanishini yaxshilaydi. Bosh og'riq va ateroskleroz kasalliklariga manfaat beradi. Demak, kasallik qaysi a'zodaligiga qarab jigarga, oshqozon, oshqozon osti beziga, bosh miya, orqa miya, qalqonsimon bezi kasalligida buqoq ustiga qo'yiladi. Zanjabildan qilingan kompress qilish bilan birga zanjabil choyi ham ichish shart bo'ladi. Zanjabil choyi tayyorlash uchun yangi zanjabil ildizini olib, qirg'ichdan o'tkazib, bir choy qoshig'ini 100-150 ml qaynoq suvda damlab qo'yiladi. Biroz turgach, yarim yoki bir choy qoshiq tabga qarab, asal solib, ovqatdan keyin ichiladi. Zanjabil choyini oshqozon va ichakda yarasi bor bo'lganlarga ichish tavsiya qilinmaydi. Tashqi tomondan kompress qilish uchun quyidagi tarkib qilinadi. Buning uchun qirg'ichdan o'tkazilgan zanjabil, korin imbirya 1 osh qoshiq, zig'ir urug'ini maydalangani, lyon 1 choy qoshiq, dengiz tuzi, morskaya sol 1 choy qoshiq, toza filtrlangan suv, очищенная вода 1 osh qoshiq, zaytun yog'i, оливковое масло 1 choy qoshiq. Bularni hammasini aralashtirib, kasallangan a'zolarga 7-10 kun davomida ahvolga qarab qo'yiladi. Hurmatli tinglovchilar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat. Alloh taolo atrofimizni yaratib qo'ygan ne'matlardan unumli foydalanib shifo berishni so'ragan holda suhbatimizni nihoyasiga yetkazamiz. Sizlarga sihat salomatlik tilagan holda xayrlashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.